Vaqtiki nikoh qilib bo'yiga eltibdi. Xotingina aytadiki, men xohlamayman seni onang bilan va otang bilan zindalik qilsam. Haqqi shar'imda bir judogona menga voy tuzatib bergan. Bu haqq shar'isidiki, bor boyat siz tuzatib bersangiz. Faqat bir kishini xizmatini qilishlik o'sha ayolga, o'sha xonavodaga lozim ustiga zarurda. Faqat o'sha yer edi, bas xolos. Bachani otasi, bachani onasi, bachani inog'asi, bachani bibisi, bularda birtasini ham haqqi yo'q-ku bo'g'na kelingni ustiga sarzo'rlik qilib desa va farmon bersa, hukm bersa. Tanho kasiki birta bilan ahd faymon bog'labdi, aqd nikoh islom bilan o'sha yo'lga boribdi. O'sha javon bachadi bas xolos. Bu ma'no emaski, u intaydigaga, u xonavodaga bir kishi qizini bergan bo'lsa, otasi aloyida yer bo'lsa, onasi mashalloh aloyida yer bo'lsa, qohallari aloyida ustiga zulm qilib yer bo'lsa, yo qaynonalari, qaynotasi va qaynog'alari bular hammasi ustiga zulm qilsa, bittasini ham haq yo'q. Bu islom aytadi. Saqofat islomiy, fiqh islomiy mana shu narsani aytadi. Maskan baystilo bir uy joy tuzatishlik va haq xotindir. Vaqtiki bir kishi iqdom qiladiki, xotin olsa, birinchi haq ustiga shudiki boyat bir maskanini tuzatib bersin. Ya'ni tifqi odat, urf mardum ikki o'toq zarurat bo'layotgan bo'lsa, ikkita o'toq, bo'lmagan suratga bir o'toq boyat tuzatib berishlik xotinda haqqi. Ikkinchi haqqi mabit, yotishlik masalasi bir joyga, bu xotinda haqqi. Hech kishiga haqqi yo'qki, hech yerga haqqi yo'qki, xotinini haqqini boshqalarning oldiga o'tkazsa, yo xotinidan judo bo'lib yotdi deymiz. Javonbacha o'zi to'y qilgan, ushroz bo'lgani yo'q to'y qilgani, soatoy 11-12 bajagacha gashtaki bilan va hamduvol rafiqlari bilan qilsa u jalasotini g'amiga bugina qizay o'yiga o'ltigan, otasi bilan onasi ham o'zgina o'toqiga to 12 baja shabgacha muntazirdiki, qachon bu falonini otasi keladi yo meni Javharim baystilo qachon keladi yer. Go fanjaradan qaraydi, go dashga qaraydi, go guruhni o'chiradi. Har holatga agar zang ham burgiday bo'lsa, fikr qiling, bir balo, bir she'r xudoga zang urdiki, telefonga to'xtagan joyidan 7 pushtini gadovat qilib so'kadi. Agar shariat islom yo meni siz ahli islom bo'lib bularga haq qoyil bo'lmaganday bo'lsak, bavar qilingki, haqlarini boshqa kishilarda va boshqa dinlarda oldan axtaradi masalan. Zamoni jamhuriyatga qarang, aksariyat bizlarning xohallarimiz va